Hammaga salom, bugun sizlar bilan kompyuter yoki noutbukka SSD xotira turini o'rnatishni o'rganamiz. Va video so'ngida esa sizlarga bonus tariqasida oddiy HDD xotira turi bilan SSD xotira turini test qilaman. Testda ushbu xotira turlarining tezligini taqqoslab ko'ramiz. SSD ni o'rnatish uchun kompyuter ustasini chaqirish yoki ustaxonaga olib borish shart emas. Ushbu videoni ko'rganingizdan keyin buni bemalol o'zingiz amalga oshira olasiz. Birinchi bo'lib ushbu SSD haqida ozgina ma'lumot berib o'tsam, quyidagi SSD da form factor m.2, interface m.sata, xotirasining hajmi esa 128 GB. Buni noutbugimga alohida Windows uchun sotib oldim. Bunda men Windowsni saqlash niyatidaman. Chunki Windows SSD xotira bilan juda tez ishlaydi. Buni ham keyingi roliklarimda albatta test qilib ko'rsataman. Instrumentlarni shaylab, kompyuter yoki noutbugimizni ehtiyotlik bilan ocha boshlaymiz. Men videoni tezlashtirdim. Bu darajada tezligida ochishingiz shart emas. Bo'lchalarni yitirmaslikka va qayta o'rnayotganda joyini almashtirib yubormaslikka harakat qiling. Bunga alohida e'tibor bering. Har bitta bo'lchani o'zini nuqtasiga o'rnatsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Ehtiyotkorlik bilan kirishkani ko'taramiz va noutbuk haqida ozgina sizlarga ma'lumot berib o'tsam, ushbu ko'rib turganingiz Wi-Fi adapter, keyingisi tezkor xotira. Bu yerda protsessor joylashgan, bu yerda esa videokarta. Bu yerda aynan biz M2 SSD xotirani o'rnatishimiz uchun port, bundan tashqari batareyka hamda HDD. Noutbuk yoki kompyuter bo'lsa sizda kompyuterni albatta tokdan torting, agar noutbuk bo'lsa agar bunda ehtiyotkorlik bilan batareykasini olish esingizdan chiqmasin. Shunchaki SSD xotirani olib, yuqori tomonni, nakleyka tomonni yuqoriga qilib o'rnatamiz ehtiyotkorlik bilan. Hamda o'zi bilan birga kelgan alohida bo'lchasi bo'ladi. Ushbu bo'lchasini tortamiz, o'tkaramiz yoki qanday. Keyin esa ehtiyotkorlik bilan batareykani joyiga qo'yamiz hamda bo'lchalarni o'z joyiga qo'yamiz. Joyini almashtirib yubormaslikka e'tibor bering. Hammasi o'z nuqtasiga bo'lsa agar maqsadga muvofiq bo'ladi. 5 daqiqa deganda darrov SSD xotiramizni ham o'rnatib oldik. Endi esa testlarga o'tamiz. Birinchi bo'lib noutbukning o'zini xotirasidagi HDD diskni ko'ramiz. Bu HDD disk haqida ozgina ma'lumot bersam, shpindelning aynalish tezligi 5400 оборот минут, interface SATA 2, kesh xotirasi 8 MB. Ishlab chiqaruvchi Hitachi. SSD xotirani ishlab chiqaruvchisi Kingspace, Kitayskaya kompaniya. Men ushbu SSD'ni AliExpressdan 1600 so'mga zakaz qildim. Sizlar ham zakaz qilishingiz mumkin. Testlarga keladigan bo'lsak, HDD diskimda ma'lumotlarni o'qish tezligi 84 MB/s, ma'lumotlarni yozish tezligi esa 81 MB/s. Va bu yerda bizni hayratga soluvchi raqamlarni ko'rishimiz mumkin. Ma'lumotlarning o'qish tezligi 447 MB/s, ma'lumotlarni yozish tezligi esa 455 MB/s. Bu degani 2 sekundga 1 GB ma'lumotni yozish yoki ko'chirib olsa bo'ladi degani. Kompyuteri tez ishlashini xohlovchilarga Windows uchun alohida SSD xotira disk olishini maslahat bergan bo'laman. Chunki ko'rib turganingizdek, SSD da ma'lumotlarni uzatish, yozish tezligi juda tez, oddiy HDD diskka qaraganda 5-10 marta tez bo'ladi va kompyuteringiz raketada ishlay boshlaydi. Keyingi videoyimda Windowsni qayta o'rnatmasdan turib, o'zimizdagi hozirgi HDD diskdagi Windowsni SSD diskga ko'chirishni o'rganamiz hamda BIOSdan kompyuterimiz HDD diskdan emas, balki SSD diskdan yonishini sozlab olamiz. Video yaqin kunlarda bo'ladi, sizlar bilan shaxsiy kompyuter edi. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosing, kanalimga a'zo bo'ling. Yangi imkoniyatlar sari.